fuqarolarimiz uchun munosib turmush sharoitini yaratish ayniqsa kommunal sohasidagi xizmatlar sifatini yanada yaxshilashga alohida e'tibor qaratilyapti shu jihatdan ham har yili kuz qish mavsumiga puxta hozirlik ko'riladi tegishli me'yoriy hujjatlarga asosan iqtisodiyot tarmoqlari ijtimoiy soha obyektlari va aholi turar joylarining kuz qish mavsumiga barqaror ishlashini ta'minlash bo'yicha vazifalar belgilab olinadi shundan kelib chiqib ikki ming yigirma ikkinchi ikki ming yigirma uchinchi yillar mavsumi bo'yicha ham zarur chora tadbirlar amalga oshirildi va ushbu tadbirlar ayni paytda ham tizimli davom etmoqda buni iste'molchilarga bir maromda va uzluksiz tabiiy gaz yetkazib berish borasida amalga oshirilayotgan ishlar misolida ham ko'rishimiz mumkin tizimda ayni paytda so'nggi tayyorgarlik tadbirlari amalga oshirilyapti toshkent shahar aholisi va yuridik shaxslarni tabiiy gaz bilan ta'minlayotgan hududgaz poytaxt gaz, gaz ta'minoti filiali ayni kunda 668789 nafar aholi va 13086 ta ulgurji iste'molchilarga xizmat ko'rsatib kelmoqda tizimda jami 2930 dona gaz taqsimlash punktlari mavjud bo'lib aholi va ulgurji iste'molchilarga 8198 kilometr uzunlikdagi gaz quvurlari orqali tabiiy gaz yetkazib berilyapti mamlakatimiz prezidentining 2 2000... yigirmanchi yil yigirma to'rtinchi sentyabrdagi ghe, tabiiy gaz nazorati va hisobining avtomatlashtirilgan tizimini joriy etish loyihasini amalga oshirishga doir qo'shimcha chora tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan aholi va ulgurji iste'molchilarga zamonaviy hisoblagichlar o'rnatilyapti shundan kelib chiqib yunusobod tuman gaz gaz ta'minoti bo'limi tomonidan aholiga yigirma uch mingta zamonaviy gaz hisoblagichlar o'rnatib berildi tuman hududlaridagi mavjud 330 ta gaz taqsimlash punktlari texnik taftishdan o'tkazildi ularning 5 tasi mukammal ta'mirdan chiqarilgan o'n besh butun kilometr uzunlikdagi gaz quvurlari joriy ta'mirlanib ularda bo'yash ishlari olib borildi ayni paytda asosiy e'tibor aholi va ulgurchi iste'molchilarga zamonaviy hisoblagich uskunalarni o'rnatish ishlariga qaratilyapti shu kunga qadar 23 mingta hisoblagich moslamalari o'rnatib chiqildi 41 yildan beri shu xonadonda yashayman Gazlar uzida hech qanaqa muammo yo'q yangi gaz hisoblagich qo'yib ketishdi har bahorda kuzda kelib bizadan mana shu gaz uskunalarni tekshirib profilaktika qilib ketishadi gaz bosimlarii'zi juda yam yaxshi qishlarda ham juda yam yaxshi gaz bosimlari o'zi <imk -2> <và> 2022 ming yigirma ikki va ikki ming yigirma uchinchi yillar kuz qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish borasida tumandagi registon va bobodehqon mahallalari hududida gaz bosimini me'yordan past bo'lishi shuningdek yer ostidagi gaz quvurlari ma'nan eskirganligi aniqlangan bo'lib uch bosqichli tizimdan ikki bosqichli tizimga o'tkazish uchun ushbu hududlarga yangi quvurlar tortilib ta'mirlash ishlari yo'lga qo'yildi tumanimizdagi ikkinchi mavzeda istiqomat qiluvchi gaz iste'molchilaridan kelgan murojaatlar yuzasidan gaz ta'minoti bo'limi boshlig'i bilan birgalikda ishchi guruh tuzilib mahalla raislari bilan maslahatlashgan holda joyiga chiqib o'rganish olib bordik aniqlanishicha besh ming uch yuz metr mandan eskirgan yer ostidagi gaz quvurlarimiz boshqatdan montaj qilinib yer ustiga chiqazilyapti bugungi kunda yunusobod tuman gaz gaz ta'minoti bo'limi tomonidan 88147 ta iste'molchilarga xizmat ko'rsatib kelinmoqda tuman hududida 24104 ta ming bir yuz hovli xonadonlar oltmish to'rt ko'p qavatli uylar mavjud bugungi kunga kelib kuz qish mavsumiga tayyorgarlik ishlari nihoyasiga yetmoqda shunga qaramasdan yakuniy taftish va nazorat tadbirlari olib borilmoqda tumanimizda o'n to'qqizta yuqori bosimli gaz tasmilash punkti bor uch yuz sakson beshta o'rta bosimli gaz ta'minlash punktlari bor yigirma kilometrdan ziyodroq yer osti gaz quvurlari pribor orqali tekshirildi yangi zamonaviy gaz hoslichlar o'rnatilmoqda hozirgi kunga qadar yigirma uch mingdan ziyod gaz hisblgach o'rnatildi ko'p qavatli uylarni hozir sстояк qismiga gaz hisoblach o'rnatyapmiz hozirgi kunda ikkita mavzeimizni o'rnatib bo'ldik bular yetmishga yaqin uylarga o'rnatildi tumanimizda shu gaz bosimi past bo'lgan shu bobo mahallalarini mahallalarni ikki bosqichga o'tkazish bilan gazni bir me'yorga berishni ta'minlamoqdamiz hudud gaz poytaxt gaz ta'minoti filiali tomonidan kuz qish mavsumiga ko'rilgan tayyorgarlik ishlarini olmazor tumani misolida davom ettiramiz olmazor tumanida 65501 ta aholi 1809 ta sakkiz ulgurchi iste'molchilar tabiiy gazdan foydalanishadi tumanda 20709 ta yetti yuz to'qqizta hovli xonadon qirq to'rt ko'p qavatli uylar mavjud mavsumga tayyorgarlik yuzasidan olmazor tuman gaz gaz ta'minoti bo'limi tomonidan 349 ta gaz taqsimlash punktlari texnik taftishdan o'tkazildi Tabiiy gaz yetkazib berilayotgan o'rta va past bosimli yigirma bir kilometr uzunlikdagi gaz quvurlari ta'mirlanib bo'yoqlandi tabiiy gaz hisobining avtomatlashtirilgan tizimini joriy etish loyihasi asosida yigirma olti ming yigirma besh dona tizimli elektron gaz hisoblagichlar o'rnatildi tumanimizda to'rt yuz o'nta o'rta bosimli gaz taqsimlash punktlari mavjud bo'lib reja grafik asosida uch yuz elliktadan ziyodi shu kungi holatga texnik tartishdan o'tkazildi bir ming bir yuz kilometrdan ziyod gaz o'rta va past bosimli gaz quvurlarimiz mavjud bo'lib bundan yigirma bir kilometrini texnik tapchishdan o'tkazdi ta'mirladi va bo'yoqlab kuz qish mavsumiga shay holatga ke keltirib qo'ydi ikki ming yigirma ikkinchi yil beshinchi avgustdagi vazirlar mahkamasining to'rt yuz o'ttizinchi sonli qaroriga asosan issiqlik bilan ta'mirlangan ko'p qavatli uylarni tayanchiga aqlli gaz hisoblagichlar o'rnatish topshirig'i asosida shu kunga kelib ellikdan ziyod ko'p qavatli uylarni stayak tayanch qismiga gaz soblagichlar o'rnatildi hozirgi kunda bizani kuz qish mavsumiga tayyorgarlik jarayonida texnikalarimiz asbob uskunalarimiz chilanganlarimiz hammasi shay holatda olmazor tuman gaz gaz ta'minoti bo'limi tomonidan ijtimoiy soha obyektlari jumladan ta'lim muassasalariga tabiiy gazni bir maromda va uzluksiz yetkazib berish ularning isitish qozonlarini tartishdan o'tkazish ishlariga ham alohida e'tibor qaratilyapti tumandagi 118 sonli jayron dumbog'chalar davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti 2020 yilda yangidan qurilib foydalanishga topshirilgan edi ayni paytda ushbu muassasada 250 yuz ellik nafardan ortiq jajji bolajonlar ta'lim tarbiya olishmoqda qish faslida tabiiy gazning bir maromda yetkazib beril natijasi o'laroq muassasada harorat bir me'yorda bo'lishi ta'minlangan bog'chamiz o'tgan yili yigirma birinchi yil fevral oyida to'liq ta'mirlash ishlari yakunlanib bizga topshirilgan bog'chamizda ikki yuz ellik nafar tarbiyalanuvchilar tahsil oladi bog'chamizda hamma sharoitlar mavjud bog'chamizda qozonxona mavjud shu sababli qishda isitish ta'minotlari juda ham yaxshi ishlaydi chunki yonimizda gaz taqsimlash ta'minoti mavjudligi sababli hech qanday muammolar mavjud emas gaz bir me'yorda kelib hamma xonalar to'liq isitish ta'minoti bilan ta'minlangan olib borilayotgan bunday chora tadbirlar avvalo inson manfaati fuqaroni rozi qilish respublikamiz aholisi turmush farovonligini yanada yuksaltirishga qaratilganligi bilan ahamiyatlidir ma'lumot uchun kuz qish mavsumiga tayyorgarlik ishlari respublikamizning har bir hududlarida davom etmoqda